Barchaga assalomu alaykum. O'rtoqlar, endi mana bu tomonda Isuzu so'ragan obunachilarimiz diqqatiga, mana Isuzularimizni ham bir qator shu egalar ruxsat berganini hozir narx-navolarni batafsil tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Bugun biz o'rtoqlar Namangan avtomashina bozorida hafta kuniga yakshanba, bugungi sanamiz 10-mart o'rtoqlar. Sizlarda ham agarda mana sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana tepada reklama xizmati deb telefon nomerimiz qoldiryapmiz. Juda ko'pchilik mana uyda o'tirgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Sizlarga ham tavsiya qilib qolamiz. Mana bozorni ko'ryapsizlar, bozor holati ancha tashagan, nima deydi, elak uzildi payti deydi, shunaqa holat bo'lyapti. Telegram kanal ham ochganmiz. Telegram kanalimizga ham o'tib obuna qo'yishlaringiz mumkin. Mana shu bozorga chiqmayotgan avtomashinalarimizni Telegram kanalimizda kuzatib borishlaringiz mumkin. Telegram kanalimiz oybek.uz pastki chiziqcha avto e'lon sizlar. Telegram kanalimiz ham chiqib keladi. Do'stlar, mana shu Namangan avtomashina bozorini juda ham ko'pchilik obunachilarim shu lokatsiyasini so'rashadi. Opisaniyada lokatsiyasini, silkasini qo'yib qo'yaman. Namangan mashina bozori lokatsiyasi deb yozib qo'yaman. Bemalol shunga bossanglar, mana shu Namangan avtomashina bozori lokatsiyasi kelib chiqadi. Bemalol kelib, ko'rib, mana shu avtomashinalarni o'zingiz ko'zingiz bilan kelib, ko'rib, batafsil mana xarid qilib olaverasizlar. Do'stlar, boshlaveramiz videolarimizni shu egalari bir chekkadan ruxsat berganini mana shundan boshladik. Aka, sizlardanmi? Ko'rsak bo'ladimi? Nechiga yili buni? Necha? Necha deysiz? 12. 12 o'rtoqlar, 2012 yilda ishlab chiqarilgan mana Isuzularimizdan ko'rsatib o'tamiz do'stlar, mana bir qator ko'ringlarchi. Xo'p, necha kubali aka bu? 28 kubali. Xo'p, qancha yurdi? 350 ming. Oldida udar kaltak bo'lmaganmi? Tarqanda pajamiz ketadi, to'yib shoq. Ha. Qattiq udar yo'q, ha, oldi orqada. Xo'p, bo'ldi. Motorlar qanaqa aka? Ha? Senji motormi? Xo'p, o'rtoqlar, senji motor deyishyapti. Mana salonlarni bir qator ko'rib olishingiz mumkin. Mana birkalari ko'rishingiz mumkin. Avtomobilimizni mana torpeda qismlari 408 nimani ko'rsatyapti, yurganimikan? Yurganini qancha dedingiz? 350 ming, ha? Xo'p, bo'ldi. Karobka musa jimmi? Hamma yaxshi endi. YouTube oybingiz kanal. Ramalar butuni aka. Gaz nechta bu? 2ta 150 talik o'rtoqlar gaz balonlarigacha bor ekan mana. Balonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Endi mana diskalarimiz. Xo'p, tentli ekan ba. Xo'p, yukxonasini ham bitta ochib bering. Yukxonasini ham bir ko'rsatib qo'yaylik. Xo'p, balonlarimiz hammasi yangi ekan. O'rtoqlar, mana tepa shtorka ochiladi ekan. Mana yollari polni, yo tepagacha tariga apshikka bo'lgan ekan. Pollari konteyner bor. Xo'p, bo'ldi. Xullas, mashinada ayb kamchiligi yo'q aka. Narxi nech pul? Qancha? 28 ming. Kamaytirib beriladi. Bu bozor birinchi chiqishimi? A? Birinchi chiqishi? Hali bozor bo'lmadi. Yo'q, yo'q. Hujjatlari qayerga joyda? Muammo bo'lmaydi. Faqat naqdmaki yo bo'lib berish varianti ham bormi? Varianti ham. Devo mashinalarga barter ham bormi? Barter yo'q. Variant qancha puli borga qilib bera olamiz aka? 15 ming puli borga beraylik. 15 ming puli borga, qolganini necha oyga? 6 oy, 1 yilgacha. 1 yilgacha ham variantga kelishaveramiz, a? Bo'ldi. Manzil qayerda ekan? Nurobod. Nurobod? Bo'ldi, o'rtoqlar, Nurobod degan manzil mana ma'qul kelsa, telefon raqamingiz necha ekan? 98 kodi bilan 116 raqamiga do'stlar aloqaga chiqib olasiz. Endi qolgan kamchiliklarini kelib, ko'rib, minib, mana tekshirib, yo'qsa mana ishlab turgan mashina deyishadi. Bo'ldi. Xo'p, gazda ham i gaz faqat. Faqat gazmi? Ha, faqat. Ha, bo'ldi. Faqat o'rtoqlar gaz ekan. Aql kelsa aloqaga chiqib olasizlar. Aka, bozor bersin, salomat bo'ling. Xo'p. Ketdik endi do'stlar, navbatdagi Isuzularimizga o'tib boraveramiz. Videoga like bosmaganlar o'rtoqlar, like bosib qo'yinglar. Mana shu like bossanglar, nima deydi, video ko'p ko'riladi. Xullas, shuning uchun biz ko'proq like to'laymiz. Sizlardanmi? Nechi deydi? 2013.
o'tgan safar ham olmadik. Ya bu birinchi chiqishimi? Olinganmi? Ha, bo'ldi. Yana bir ko'rib ko'ringlar. 2013 qancha yurgandi? 368 000 yo'l yurgan. 2013 kraskalari bo'lganmi? Qatib udar kaltagi yo'qmi? Xo'p, motor qanaqa? Turbo motor. Xo'p, qancha yurgan dedik? Ha, 368 000 turbo motor o'rtoqlar. Xo'p, mana ko'ringlar-chi. Ey, ekish bozordan beri kelmaganimga. To'g'risi nima deydi? Tilam kelmay qopti ancha. Mana avtomobilimizni salon qismlarini bir qator ko'rishingiz mumkin. Lelolin chexollarni yangi taqib qo'yibdi. Ramalar butuni svarka yora joylari yo'q, ha? Gazimiz nechtak? 6 mı gaz baloni? Yok, diske balon. Ha, diske balon. Ha, balonlar holati o'rtoqlar mana shu holatda. Yangi diskalargacha. Gaz balonimiz nechta? 4tami? 3talik-a. 3talikdan o'rtoqlar 4ta. Mana orqa balonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Mana diskalarimiz. Xo'p, yoz yukxonasini ham ochiq ekan o'zi. Mana o'rtoqlar yukxonalarni bir qator ko'rishingiz mumkin. Ichlari polni yapishibga bo'lgan tepalarigacha. İyi, mana zapaskalarımız hamma yog'i turibdi. Orqa balonlar, xullas mashinamiz hamma baloni yap yangi, hujjatlari ham joyida, muammosi yo'q. Xo'p, manzil qayerda edi? Yangiqo'rg'on. Yangiqo'rg'on tumanida manzil o'rtoqlar. Narxiga necha pul so'rayapmiz? 27 000 aytamiz, kelishtirib beramiz. 27 000 kami bor, kelishtirib beriladi. Hali bozor bo'lmadi. O'tgan safar baho qilishdimi? Qanchaga kirdi bermadingiz? Sir bo'lmasa. 25 000 kirdi. O'zining ajdani deysin, nima qilishni bermadi. Ha, 25 000 beramiz qolgani ajdani deydimi? 25 000 narx qilishgan. Ha, narx qilishgan, ha, ha, tushunarli. 26 000 ga narx qilishdi. Prosta ajdani. Ha, naqd bo'lsa kelishdi, beraman. Ha, 26 000 ga 25 000 narx bo'lsa beramizmi? Beramiz. Beramizmi? O'rtoqla mana 25-26 naq bo'lsa beramiz deyapti. Variantga ham mabodo kelishsa bo'ladi. Bo'ldi. Mabodo pul yetmay qolganlarga kelishaveramiz deyapti. Telefon raqami nechida? 94lik. 070 77 67 raqamiga do'stlar aloqaga chiqaverasiz aka. Bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'linglar. Xo'p, ketdik endi navbatdagi Isuzularimizga o'tib boraveramiz endi bu yoqni sal tezroq olmasak. Hop. Sizlarda ham aka, ko'rsak bo'laveradimi? Nechi yil buni? 2013 o'rtoqlar, hozir mana shu. O'tasizmi? 2013 o'rtoqlar, mana ko'ringlar-chi. Navbatdagi sizimiz bu nechi kubalik edi bu? 28 mi bu ham? 30 kubala bu. Hop, qancha yurdi? 604 000. 604 000 yo'l yuribdi. Motor qanaqa? Motor zavodskoy gaz motor. Zavodskoy gaz motor. Rasxodlar yo'qmi? Korobka, mos. Ham metan propan. O'rtoqlar metan propanga yo'l yurar ekan o'rtoqlar. Avtomashinamiz bir qator mana ko'ringlar-chi, buni ham balonlar yangi bosishibdi. Mana salon holatlari 600 mingdan oshib yo'l yuribdi. Patologlari, magnitofon, kolonka. Hamma yog'i mavjud avtomobilimizda. Mana kolonkalari ham mavjud. Xo'p. Ramalar butun bo'lsa kerak-a? Mana ramalar butun-a? Svarka yora joylari yo'q. Gaz nechta? 4ta 100talik, 1ta 250talik propan. 4ta 100talik, 1ta 250talik propan gazlarigacha bor ekan o'rtoqlar. Mana orqa baloqlarimiz, mana diskalarimiz. Xo'p, bitta yukxonasini ham ochib ko'ramiz. Buni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana o'rtoqlar yukxonasini ko'radigan bo'lsak. Hop, tepa shtorkali ochiladi, yoni yarimigacha mana tunikadan apshukka. Ha? Ya, ochiladigandan ekan ha bu, tepasi olinadigan, tepasi ochiladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Tagi o'rtoqlar konteyner pol. Bu nima, hayvon tashiganmi? Ha? Ha, hayvon tashigan ekan o'rtoqlar. Hop. Butka bo'lgan. Butka bo'lgan. Bu tayyorlangan, ha? Hujjatlari bo'lganmi? Hujjatlari. Muammo yo'qmi hujjatlarda? Nima? Bilmayman, bilmayman.
Hop, oldu. Hozir narxini so'raylikchi, o'rtoqlar keladi. Narxiga necha pul narx aka? 30 ming. Kametr beriladi. Bu birinchi chiqishmi aka bu? Birinchi chiqishi. Hali bozorga? Birinchi chiqishi. 2013. Propani 1000 kilometrgacha yuradi. 250 ta bilan 250 ta bilan 1000 kilometr yuradi. 1000 kilometr yuradi. O'rtoqlar. Moslangan ekan o'rtoqlar 250 ta propan qanchaga to'ladi? Mujalda. 4 milliondan litr. Qancha bo'ladi unda? 1 million. 1 millionga 1000 kilometr yuradi-da. O'rtoqlar mana qaranglar. 1 million lik gaz kuysangiz 1000 kilometr yuraverar ekan. Xullas mashinada aykanchilik yo'q, hujjatlari ham hammayoqqa joyda. Rossiyaga litsenziyasini bugun yetta beradi deyapti. Hop. 30 mingga tushib beramizmi aka? 20 ming naqdini berib qolgan variantdan qo'yib beramiz. 20 ming naqd bo'lsa qolgani necha oygacha? Klient xohishiga qarab. 1 yilgacha ham bo'laveradimi? Yo'q, 1 yilgacha emas, 7 oygacha bo'laveradi. Uzoqi 7 oygacha 20 ming puli borga variantga berilaveradi. Xo'p, bo'ldi. O'rtoqlar, mabodo baterchi? Yo'qmi, bo'lsa bo'lmaydimi? Bo'ldi o'rtoqlar, endi qolganini akamizni yuzma-yuz ko'rishib, kelishib, mana tepasida turib baholashib farq bo'lsa, telefon raqami necha? 94lik 308 79 29 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqorasizlar. Aka bozor bo'lsin, salomat bo'linglar. Xo'p. Ketdik. Hozir aka shuni esiz yilab olay endi. Sizdanmi? Necha yillar? Ha? 2007 Zavodskoy. O'rtoqlar 2007 Zavodskoy Isuzu'miz. Mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. O'rtoqlar avtomobilimizni hozir texnik holatlarda egalaridan mana so'raymiz. Hop, motor qanaqa aka? Zavodmi? Motor ham? Motor yangi. Rasxod yo'qmi? Yo'q, yangi. Bir oy bo'ldi qilingan. Ha, remont bo'ldi. Bir oy bo'ldi. Yangi motor qo'ydik. Yangi motor qo'ydinglar? Hop, bo'ldi. Dokument qana bo'ladi? Dokumentlar bo'lganmi? Bo'lgan-a? Balonlar. Hop. Korobka moslarimiz ham yaxshimi aka? Yangi mashina. 400 ming yo'l yurgan. O'rtoqlar, mana ko'rishinglar mumkin avtomobilimiz salon qismlari. Hop. Ana. Gaz bo'ladi. Bunaqasiga o'rnatishgan. Qaranglar, terib qo'yishibdi yon boshiga. Qoyili. Gaz nechtalik? 30 50 talik bor, bitta 100 talik bor, bitta 90 talik propan bor. Propani ham bor. Gap yo'q. Isuzular ham. Mana ko'rishinglar mumkin. Xullas to'xtab qolmas ekanmiz-da, ketaveramiz. 30 ta bo'lib yangi. Mana propan, ha? Propan. Nechtalik bu? 90 talik. 90 talik o'rtoqlar propan gazlari ham mavjud. Shash. Xonasini ham ko'rsatib qo'yinglar aka. Xonasini ochib bering. Xo'p, mana. Mana o'rtoqlar yuk xonasini ham ko'rishinglar mumkin. Pollari kontener pol. Yoni ham displeymi bu? Panerdan xullas displey polni bo'lgan. Tepasi ochilmaydi-da? Ochilmaydi. Xo'p, mana yuk xonalarini ham ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu nechta tonnali? Nechta kubali? 26 kubali. 26 kubali. Xo'p, xullas mashinada ayb kamchilik yo'q. Bitta aybi bor, minish kerak. Ha, ha, ishga tayyor. Bo'ldi. Hujjatlarda muammo bo'lmaydi. Narxi necha pul yo'lda qilib ayting? 22 ming deyapmiz, endi arzonroq aytib qo'ydik. 22 ming? Ozroq o'tib ham beramiz. Ozgina o'tib ham beraveradi. Xo'p, narx puli boriga necha pul qilib bera olamiz aka? Oxiri menimcha bo'lsa beraveraman deydigan mujjal bor-ku. Puliga 20 ga berib yuboramiz aka. 20 ga. Bo'ldi. O'rtoqlar mana 20 naqd puli borga berib yuboraman deyapti. Endi qolgan kamchilasini akamiz bilan kelib ko'rib, manzil qayerda aka? Andijonda. Andijon viloyatida akamiz bilan aloqalashsanglar, mana kelib ko'rib, tekshirib olish. Mabodo puloqlarga ham kelsak bo'ladimi? Yo'q, barter qilaveramiz Devoga aka. Ha, Devoga barteri bor. Hech bo'lmasa bir 15 ming puli borga, bir ikki choyga. Bo'laveradimi? Kelishsa bo'ladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz 97 lik. 97 kodi bilan 232 0355 raqamiga do'stlar, mana aloqaga chiqorasizlar. Endi u yog'ini kelib, ko'rib, minib, yoqsa
Kulunu verip sen hep ekemizin kelişi farkı olur dostlar. O da size selamat, selamat olayım. Ha. Gittik şimdi dostlar. Navbatdagi Isuzularimizga o'tib boramiz. Ushbu Isuzularda rasa sezoni kelyapti. Isuzimizni ham bir ko'raylik. Sizlar ham aka? Ko'rsak bo'laradimi? Yili necha ekan buni? 2017 ekan-a. Xo'p, o'rtoqlar 2017 probegi 350 ming yo'l yuribdi. Mana Isuzimizni ham ko'ringlarchi. Xo'p, motorlar qanaqa aka? Garantiya zo'r. Bus, motor. O'zingiki mi? Ha, Senji zavodskoy motor. Rasxodlar yo'q. Mos korobkalar ham jim, balonlar yangi. Salonlari ham ko'rib turibsizlar o'rtoqlar mana. Juda ham chiroyli holatda salon holatimiz ham. Yaxshi qarab minilgan ekan. 15 kun bo'lgan, orqaga qo'yilgan. Balondimi? Orqasi. Ha, orqasi pashta o'rtoqlar mana 15 kun bo'libdi. Pashta yangi mana. Mana ko'rishinglar mumkin. Gaz nechta aka bunda? Zavodskoyda. 300 ta bo'ladimi? Xo'p, o'rtoqlar zavodskoy mana metani bilan ekan. Xo'p, kraskalari ham? Kraska yo'q. Yo'q, ha, toza, ha. Xo'p, bo'ldi. Korobkasi zadni bo'lsa garantiya. Garantiya. O'rtoqlar mana ko'rishinglar mumkin. Yukxonasini ham bitta to'rt qo'yaylik. Mashina ochib ko'raylik. Opa, mana. O'rtoqlar yukxonalarni ham ko'rishinglar mumkin. Taglari, pollari, yonlari i tepalari o chiroqlarigacha bor. Yonadi-da kechasi. Ha, yonadi. Xo'p, bo'ldi. Bu necha kubalik edi? 30 kubik, necha kubik? 28 kubik bo'lsa kerak-a? Xo'p, bo'ldi. Bitib qo'yaylik. Xullas, mashina ayb kamchiligi yo'q. Hujjatlari ham hamma yoq joyida. Xo'p, narxi necha pul deyapsiz aka? Qancha? 41 ming. Ha, 41 ming. Kamaytirib beriladi. Bu bozorga birinchi chiqishi adashmasam. Bozorga o'rtoqlar birinchi chiqishi 41 ming deyshapti. Hali baho bo'lmadi menimcha. Naqd pul borga tushib beramizmi aka? Naqd sotiladi. Faqat naqd. Bo'lib berish variant bank. Yo'q, ha. O'rtoqlar faqat naqd puli borlarga aloqaga chiqasizlar ekan. Xo'p, naqd puli borlarga qancha qilib beramiz aka? Bir 40 dan tushamizmi? Bo'ldi. Endi u yog'ini o'rtoqlar kelib, ko'rishib akamizni kelish bo'lar do'stlar. To'g'risi hali qilishmadi. Sal hali qilaymi desam. Telefon nomeri o'rtoqlar mana shu ekan. 88lik 520 58 58 raqamiga aloqaga chiqurasizlar. Mana ma'qul kelsa. 41 ming narx so'rashyapti ekan menimcha. Cha qimmatroq u, yana bilmadim. Xo'p, sizlarda aka bu? Sizlarda emasmi? Xo'p. Bo'ldi, ketdik, navbatdagisini ko'ramiz. Buni egalari yo'q ekan. Bu tomonda do'stlar sotiladi. Egalari kelmadimi hali? Yeniki, yeni yozmoqchi edi. Yozmabdi-da, telefon nomerlarini yozib qo'yibdi, lekin yili, narxi yo'q. Telefon orqali shikil menimcha. Xo'p, shu o'rtoqlar, Isuzularimiz bori shu bu tomonlarda endi Gazel, Changan, Hyundai shunga o'xshash avtomashinalarimiz ekan. Ularni bir oddiy video qilib chiqaramiz. E'tiborlar uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr sog'omon bo'linglar.